Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar va talabalar. Bugungi darsimizda matrislarning xos sonlari va xos vektorlari haqida ma'lumot beramiz. Endi bizaga birorta n o'lchamli A matrisi berilgan bo'lsin. Ya'ni A matrisi demak n ga n kvadrat massa bo'lsin. N ga n kvadrat massa to'plamini A tegishli n bilan birlashtirib olamiz. Agar shu berilgan A matrisi uchun bizaga shunday x vektori topilib, shunday x vektor, x vektor albatta 0 dan farqli bo'lishi kerak bizaga. Shunday x 0 dan farqli x vektor topilib va shunday lambda haqiqiy son topilsa-ki, lambda demak haqiqiy son. Umumanda bu kompleks ham bo'lishi mumkin. Umumanda demak bizga shunchaki lambda son topilsa deb ayta olamiz. Demak, A massa uchun shunday x 0 dan farqli vektor va shunday lambda son topilsa-ki, u uchun ma'lum tili bajarilsa A x teng lambda x. O holda x soni A massasini xos x vektoriga, demak A massasining xos vektori lambda songa A matrisining xos soni deb aytamiz. Ya'ni x ga A massasining xos vektori, lambda ga A massasining xos soni deb aytamiz. Endi hozir shunga bitta misol ko'rsatib beraman. Birinchi misol quyidagi matrislarning xos sonlari va xos vektorlarini topishimiz kerak ekan. Demak, avval quyidagi diagramani qarashimiz kerak. AX teng lambda X degan diagramani qarashimiz kerak. Hozircha bizga X vektor noma'lum va lambda son noma'lum. A matrisamiz esa bu demak 3x3 matrisa. X vektor ko'rinishi quyidagicha bo'lsin. Noma'lum bo'lsa-ga X1, X2 va X3. Holda quyidagi diagramani qarashimiz kerak. AX teng lambda X. X ni o'rniga olib qo'yadigan bo'lsak, quyidagicha diagram hosil bo'ladi. Ya'ni AX lambda X mana A bilan lambda o'rniga olib qo'ydik. Endi mana bu matrisa, bu matrisani 1x3 matrisaga ko'paytirish mumkin. Buni avvalgi darsdan o'tganmiz. Qachon matrisani ko'paytirish mumkin? Qachon ko'paytirish mumkin emas? Lekin mana biz oxiratda ikkita matrisani ko'paytirish mumkin. 3x3 matrisani 1x3 matrisaga ko'paytiramiz. Natijada bizaga demak 1x3 matrisa hosil bo'ladi. Shu hosil bo'lgan matrisani hozir sizlar bilan yozib olamiz. Nima bo'ladi? Demak, mana bu bilan bu ko'payadi, bu bilan bu ko'payadi, bu bilan bu ko'payadi. U demak birinchi ustuni bo'ladi. Ya'ni 4x1 minus x3 qoladi, chunki bu bilan ko'paytmas 0 bo'ladi. Endi ikkinchi satr bilan qilsak, mana bu nima bo'ladi? 0 ko'paygan x1 0 ketadi, demak 3ta x2 keyin 5ta x3 qoladi. Endi 3-chi satrini ko'paytirib chiqsak, quyidagicha vektor qolar ekan. Xuddi shunaqa, demak x2 minus x3 qolar ekan. Buni tenglashtirishimiz kerak mana bunga narsaga. Ya'ni bu yerda qolgan narsa har bir elementni lambda ko'paytirib chiqishimiz kerak. O'shanda quyidagi ifoda qoladi. Endi bular teng bo'lishi uchun mos koordinatlar teng bo'lishi kerak. Ya'ni mana buni bunga tenglashtirishimiz kerak, buni bunga tenglashtirishimiz kerak, buni bunga tenglashtirishimiz kerak. Natijada quyidagi tenglama sistemasiga ega bo'lamiz. Bu sistema ham quyidagi sistemaga teng tushli. Hozir nima qilganimizni tushuntirib, ikkita vektor teng bo'lishi uchun mos koordinatlar teng bo'lishi kerak. Endi bu tenglama sistemasini chap tomon 0 qo'yib olsak, quyidagicha tenglama sistemasi kelib chiqadi. Ya'ni lambda x bilan nartonni o'tkazamiz, shunda 4 minus lambda x bo'ladi. Bularni ham demak 0 qilib chiqishimiz kerak. Xuddi shunaqa nartonni o'tkazib olgan, mana bu ham 0 bo'lib ketadi. Endi mana bu tenglama sistemasi demak 0 dan farqli yechimga bo'lish kerak, chunki boshqa shart qo'ygandik, x vektori 0 dan farqli, demak bu tenglama 0 dan farqli yechimga bo'lish uchun uni asosiy determinanti 0 ga teng bo'lishi kerak. Aks holda bunda asl determinanti 0 bo'lsa, tenglama sistemasi yagona 0 0 0 yechimiga bo'ladi. Demak, buni determinantini qaraydigan bo'lsak, quyidagicha determinantga ega bo'lamiz. 4 minus lambda, 0, 3 minus lambda, minus 1 minus lambda. Buni e'tibor bersanglar, mana matrisadan bundan lambda elgani, bundan lambda elgani, mana bu elementdan lambda elgani bo'ladi. Shuni 0 ga tenglashtirib yechishimiz kerak. Mana bu matrisani determinant bu determinantni qilib olsak, quyidagicha ifoda keladi.
Bu dediğimiz klasik konuşu bana minus lambda minus turunun kvadratı plus lambda plus 2 burada. Bu dediğime demek ilk teyçimiye ki birinci teyçime lambda 1 4. İkinci teyçime lambda 1 4 çünkü lambda 4 bu iki kararlı için. Şunun için ikinci teyçimine lambda 2 4 olamız. Çünkü lambda 4 bu iki kararlı için burada. Ve üçüncü teyçim bu lambda 2. Demek bunu 3 ta qosonga ega deymiz, faqat 1 ta qosonga qaror beradi. Hozir qilgan ishimiz matematikadan hamma qosonlarni topib chiqdik. 4, 4 va 2 chiqdi. Ana endi qosonga mos keluvchi xos vektorlarni topib chiqamiz. Masalan, lambda 3 ning 2 ga xos qosonga mos keladigan xos vektorni topadigan bo'lsak, o'xola mana bu lambdan uni 2 ni qo'yib, mana bu tenglama sistemasining ichini topishimiz kerak bo'ladi. Lambda 2 ni o'rniga olib qo'yamiz. O'shanda mana bu tenglama sistemasining ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Mana bu yerda 2 bo'lar ekan, bu yoqda 1 bo'ladi, yozmaymiz. Mana bu yoqda esa minus 3 qolar ekan. Minus 3 bo'ldi mana. E'tibor bersanglar, mana bu tenglama sistemasi biz adashib ketdik, mana bu joyda minus 2 bo'lardi mana. Endi minus 2 bo'lsa, bu yoqda ham o'zgarish bo'ladi. Mana bu 6 bo'lar ekan minus 2 bo'lganda, mana bu 5 bo'lar ekan. Bu yoqda esa plus 1 bo'lar ekan. E'tibor bersanglar, mana bu ikkinchi sistema, uchinchi sistema teng kuchli ishlash uchun 1 bilan 2 ni yechsa bo'ladi. 1 bilan 2-chi tenglama sistemasini ikkalasini ham x1ga nisbatan yechib olishimiz mumkin. O'shanda x3 bu bizga teng chiqar ekan. x3 bu olsa x1ga teng ekan. Yana x2 ni topadigan bo'lsak, mana bu oxirgi tenglamadan bu minus x3 ga teng edi mana. x3 o'rniga 6 x1 qo'yib olsak, minus 6 da x1 ga teng bo'lar ekan. Endi bizlarga x1 ixtiyoriy. Shuning uchun bitta yechimni topadigan bo'lsak, mana x1 ixtiyoriy bo'lgani uchun x1 da 1 qilib olishimiz mumkin. x1 1 qilib olsak, oxirgi yechim quyidagicha bo'ladi. 1 x2 minus 6 bu yoqda esa 6 chiqar ekan. Mana bitta vektor shu. Buni lambda teng 2 degan xos soniga mos keluvchi xos vektor, demak x teng 1 minus 6 va 6 bo'lar ekan. Bunaqa vektor cheksiz ko'p, chunki bu vektor ixtiyoriy bitta hadani qandaydir s soniga ko'paytirsak, mana s 6 s 6 s. S bu haqiqiy son. Har biri s o'zgarganda, ya'ni s 0 farqli, r minus 0 deymiz. Masalan, har biri biz A matrisamiz uchun lambda teng 2 bo'lganda xos vektor bo'ladi. Endi lambda teng 4 degan xos songa mos keluvchi xos vektorlarni ham topib ko'ramiz. Hozir biz lambda teng minus 2 topdik. Ya'ni adashib ketmaslik uchun to'g'rilab qo'ylik. Endi lambda teng 4 uchun topib ko'ramiz. Lambda teng 4 ni o'rniga olib qo'ysak, mana bu tenglama sistemasi ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Mana bu 0 bo'lib ketar ekan, buni yozmaymiz. Mana buni o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bu minus 1 bo'lar ekan, ya'ni mana buni faqat minusni o'zini yozib qo'yamiz. Va oxirgisi esa quyidagicha bo'ladi. Endi e'tibor beringlar, x3 har qanday holatda ham 0 bo'lar ekan. Endi mana bu ikkita tenglama sistemasini bitta 0 farqi ichini topishimiz kerak. Bu ikkita tenglama sistemasi bitta narsani beradi. Ya'ni aytmoqchiman, faqat x3 ga bog'liq. O'shanda nima bo'lar ekan mana. X3 0 bo'lsa, x2 ni topadigan bo'lsa, 5 ta x3 chiqadi. X2 teng mana 5 ta x3. X3 0, demak buning qiymati 0 chiqar ekan. Ya'ni lambda teng 4 bo'lganda x2 x3 har doim 0 bo'lar ekan, faqat x1 bu bizga ixtiyoriy o'zgarar ekan. X1 demak ixtiyoriy haqiqiy son bo'lishi mumkin. Faqat ulardan farqli, 0 ololmaydi biz holatda. Bu holatda uni xos vektori quyidagicha bo'lar ekan. X teng, masalan, x1 sifatida 1 olsak, 1 0 0 chiqadi. Endi bunga ixtiyoriy s sonni ko'paytirsak, bu bizaga xos son bo'laveradi. Shuning uchun xos sonning xos vektori bo'ladi. Xos vektorning umumiy ko'rinishi bu quyidagicha. X teng s 0 0 chiqar ekan.
Endi bitta xos vektorga 2 ta 3 ta bitta xosdan 2 ta 3 ta xos vektor to'g'ri qolishi mumkin. Hozir mana lambdadan 2 ga bitta xos vektor to'g'ri keldi. Lambdadan 4 ga ham bitta xos vektor to'g'ri keldi. Aslida bitta emas, bir nechta xos vektorlar to'g'ri qolishi mumkin. Ana endi umumiy hollar xos sonlarni qanday topish mumkin? Shularni haqida qisqacha bir ma'lumot berib o'taman. Bizda ma'lum diagrammani qaraylik boshida ax teng lambda x degan diagrammani buni quyidagicha yozishimiz mumkin. Ikki tomonidan demak lambda x ayirib olsak ax minus lambda x teng 0 qilib yozishimiz mumkin. Endi lambda x ham biza quyidagicha ko'rinishda yozishimiz mumkin. Ya'ni ax minus lambda ko'paygan i qanday bir birlik vektor x teng 0 qilib yozishimiz mumkin. Bu ikkita vektordan x ni chiqarib yuboradigan bo'lsak a minus lambda ko'paygan i vektor ko'paygan x teng 0 ko'rinishida bo'ladi. Nechta tomon 0 emas, buni biz endi 0 vektorni faraz qilishimiz kerak hammasi. Shuning uchun buni katta o 0 bilan belgilab ketaman. Chap tomonni endi faraz qilamiz, 0 emas, hammasi bu 0 vektorlar. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, a minus lambda x teng 0 bo'lishi uchun bizaga quyidagicha diagramma sistemasi kelib chiqadi. Avval aytaylik, a matrisamiz ko'rinishi mana quyidagicha bo'lsin. O holda demak mana bu diagramma egin ichingiga bo'lish kerak. Ya'ni a matrisa yordamida mana bu diagrammani hosil qilsak, diagramma ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Mana buni 3 ta holda ham ko'rgandik. Entali holda, demak, quyidagicha diagramma sistemasi qilib chiqarilgan. Bu diagramma sistemasi nollar farqli yechimiga bo'lish kerak. Nollar farqli yechimiga bo'lishi uchun buni offset determinanti 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni quyidagi determinant qiymati 0 bo'lishi kerak. Bu ikkinchi tomondan bu determinant quyidagi matrisani determinantini hisoblashdan kelib chiqqan. Agar a minus lambda i degan matrisani determinant qilsak mana bu holda demak har bitta tegalardan lambda sonidan ayrilgan bo'lib qoladi. Demak, mana shuni determinantni 0 ga tenglashtirib olishimiz kerak. O'shanda bizaga nima hisoblanadi? Nechta tartibli ko'p qat hisoblanadi? Chunki mana e'tibor beringlar, mana bu yoqda 3-chi tartibli ko'p qat hisoblanadi, chunki masalan tartib 3 ga teng. 4 bo'lsa 4-chi tartibli, 5 bo'lsa 5-chi tartibli va hokazo. N bo'lsa nechta tartibli ko'p qat hisoblanadi? Buni ko'rish quyidagicha bo'ladi. Minus 1 ning n-si masalan bu yoqda lambda ning n-si qanchalar bu yoqda plus va hokazo. Demak mana foda bizga n-chi tartibli ko'p qat bo'lar ekan. Mana shu ko'p qatga a matrisaning xarakteristik quvvati deb aytamiz va uni p a lambda bilan birga kiritib olaman. Chunki a ga bog'liq, keyin lambda ga bog'liq ko'p qat. Shuning uchun buni quyidagicha yozib olamiz. Demak bu ko'p qatga a matrisaning xarakteristik ko'p qati deb aytamiz. Xarakteristik ko'p qatni yechimlari esa a matrisani xos sonlari bo'ladi. Endi xos sonlar va xos vektorlarni topish o'rganaylik. Xos son va xos vektorlarni bilsak nima ishlar qilishimiz mumkin? Hozir shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Birinchidan nima qilish mumkinligini demak aytib o'taman. Birinchi qiladigan ishimiz mana bu diagrammani PA lambda shuni 0 qilib yechimimiz kerak. O'shanda bizaga n yechim chiqadi. N yechimlari lambda 1, lambda 2 va hokazo lambda n bo'lsin. Bular ba'zilar karali bo'lishi mumkin, teng ham bo'lishi mumkin, har xil holatlar bo'lishi mumkin. Umumiy holda buni lambda 1, lambda 2 va hokazo lambda n deb olamiz. Lambda 1, lambda 2 va lambda demak xos sonlari. Xos sonlarni bilsak, biz demak quyidagi narsani bilishimiz mumkin. Birinchidan massaning determinantini topishimiz mumkin. Massaning determinanti shu xos sonlarni ko'paytmasiga teng bo'ladi. Masalan, mana bu matrisada mana xos soni 3 ta chiqdi. Xos sonlarni ko'paytirsak 4 kara 4 16, 16 kara -2 -32 chiqadi. Demak, mana bu massaning determinanti -32 chiqargan buni hisoblab ko'rish mumkin. Keyin massan tres, ya'ni izi degan narsa bor. Buni tres a bilan birga kiritamiz. Bu massan izi degani, mana massan degan turgan barcha elementlar yig'indisi. A11, A2 va hokazo ANNgacha.
Bu narsa massani izi deyiladi. Matematik tilda massani izini biz xossalar yordamida topishimiz mumkin. Ya'ni barcha xossalarning yig'indisi bu bizga massani izini beradi. Massani izi teng ekan lambda 1 plus lambda 2 plus va hokazo plus lambda n. Mana bu hamma xossalar yig'indisini massani iziga teng bo'ladi. Va hokazo, demak, xossalarga oid ko'plab xossalarni keltirish mumkin, lekin asosiy ikkita xossasi mana shular. Endi yana nimalar bilishimiz mumkin? Xossadan xossaga nima uchun kerak? Tushuntirib o'taman. Faraz qilaylik, lambda bu A matrisasining xos soni bo'lsin. O holda A kvadrat matrisasining xos soni bu lambda kvadrat chiqadi. Agar A kvadrat plus I degan matrisani qaraydigan bo'lsak, bu matrisani, demak, xos soni lambda kvadrat plus 1 bo'ladi. Agar mamnuq qilmasdan qaraydigan bo'lsak, masalan, A ning kubi plus 3 a kvadrat plus i massani xos sonini qaraydigan bo'lsak, bu quyidagi chiqadi. Lambda ning kubi plus 3 lambda kvadrat plus i. Buni hozir umumiy holda tushuntirib beraman. Agar a massani xos son lambda bo'lsa, u holda quyidagi kub qatni qaraymiz. Katta p a. Endi bu xarakter kub qatdan farq qiladi. Bu kichkina p a, bu katta p a. Bu quyidagi konstant kub qat bo'lsin. A ning imensi, masalan, bu yerda qanday koeffitsient bor? S 0 S m bilan birga chiqatamiz, mayli, S m a m imensi plus S m minus 1 A ning m minus 1-si plus va hokazo plus S 1 a plus S in i. I bu birlik matrisa. Agar buni hisoblashda bu qanday matrisa chiqadi? Shu matrisaning xos soni bizaga bu p lambdaga teng bo'ladi. Bu muhim xossa. Ya'ni p a degan matrisaning xos soni bu quyidagicha ekan. Mana quyidagicha chiqarkan. Ya'ni quyidagicha buni qisqacha yozishimiz mumkin. P a matrisaning xos soni bu p lambda bo'lar ekan. Bu xossani tushuntirish uchun sizlarga bitta yaxshi misol ko'rsatib bermoqchiman. Mana o'zimizni, demak, mana bu matrisani qaraylik. Bo'lmasa boshqa matrisa olib ko'ramiz. Quyidagi matrisani qaraylik. A matrisa bilgan. U holda quyidagi matrisani determinantini topish kerak bo'lsin. Endi tasavvur qiling, A ning 100 sini 100 marta ko'paytirish o'zi bo'lmaydi. 3 dan 99 sini topishda ham, demak, A ga qo'shdi va E ga qo'shib bunday hisobda qilish o'zi bo'lmaydi. Avval bu matrisani barcha xos sonlari va xos vektorlarini topib olamiz. Umuman xos sonlar kerak. Birinchi bo'lib xarakteristik diagrammasini solamiz. P a lambdani, ya'ni buni yozadigan bo'lsak, determinant a minus lambdani topishimiz kerak. Ya'ni quyidagi matrisani determinantini topishimiz kerak bo'ladi. Agar bu matrisani determinantini hisoblasak, ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Lambda minus 2 ning kubi, lambda plus 2. Demak, A matrisamiz ikkita xos songa ega ekan. Birinchi xos soni lambda teng 2, bu uchkarali yechim. Ya'ni uchkarali xos son bo'ladi. Ikkinchi xos soni lambda teng. Endi bu ikkinchisi emas, bu bizaga 4-nchisi bo'ladi. Mana bu esa birinchi, ikkinchi, uchinchi xos sonlari 4-nchisi minus 2 bo'lar ekan. Agar lambda teng 2 ga mos keladigan xos vektorlarni topsangiz, 3 ta chiqadi. 3 karali bo'lgani uchun 3 ta xos vektor chiqadi. U xos vektorlar quyidagicha. Birinchisi x1 bu 1 1 0 0. Ikkinchisi esa 1 0 1 0. Uchinchi xos vektori 1 0 0 1 chiqadi. Lambda teng minus 2, demak, xos songa mos keluvchi xos vektor esa quyidagicha. 1 minus 1 minus 1 minus 1 mana. Endi bizga xos vektorlarni topish kerak emas, faqat xos sonlar kerak, chunki bizga mana matrisa kerak. Shu matrisani xos sonlarini topishimiz kerak edi. Boshqa narsa kerak emas hozircha bizga. Demak, bizga p
x degan ko'rsatmamiz ko'rinishi quyidagicha ekan. Avval o'zimiz massasini yozib olamiz. Massamiz mana quyidagicha edi. A ning yuzinchisi plus 399 plus a plus e. Px ko'rinish quyidagicha ekan. P demak x ning yuzinchisi qo'shilgan 3 ta x ning 99-inchisi plus x plus 1. Demak, u holda mana bu matsani hosillarini topadigan bo'lsak, hosillari quyidagicha bo'ladi. Demak, buni boshqa xilam bilish kiritamiz, hosillar bo'lgan uchun. Masalan, mu xilam bilish kiritaman. Mu 1 2 3 4 bilan bilish kiritamiz, chunki uchta hosilni teng edi, u quyidagicha bo'ladi. 2 ning yuzinchisi plus 3 ko'paygan 2 ning 99-inchisi plus 2 plus 1 shuni 3 qilib yozib ko'taramiz. Va 4-chi hosilni bu mu 4 dan bilish kiritib olganmiz. U quyidagicha edi. Minus 2 ning yuzinchisi, ya'ni plus 3 ko'paygan minus 2 ning 99-inchisi bo'ladi bu yerda. Kim bu yerda minus 2 plus 1 bo'lsa, bu minus 1 bo'lib ketarkan. Buni yana yaxshi o'zimiz qaror qo'nishda yozib olamiz. Ya'ni, mana bu 2 ning yuzinchisini 2 ko'paygan 2 ning 99-inchisi desak, u holda mana bu 4 ta 2 ning 99-inchisi bo'ladi. 4 ta 2 ning 99-inchisini, demak, 2 ni 101-inchisi qilib yozsak bo'lar ekan. Mana. Endi mu 4 hosilni quyidagicha yozish mumkin. Mana bu 2 ning yuzinchisi, buni 2 ko'paygan 2 ning yuzinchisi deymiz. Mana bu 2 ko'paygan 2 ning 99-inchisi, bu esa minus 3 ta 2 ning 99-inchisi. Shuning uchun mu 4 qiymati bizaga quyidagicha chiqadi. Minus 2 ning 99-inchisi minus 1 chiqar ekan. Ana endi mana bu massani determinantini topsak, bu massani hosillar qo'yitmasiga teng edi. Qo'lda mana bu massani determinanti mana bu teng, demak, hozir yozib chiqamiz. Mu 1 ko'paygan mu 2 ko'paygan mu 3 ko'paygan mu 4 edi. Mu 1 ko'paygan mu 2 ko'paygan mu 3 ko'paygan mu 4. Hisoblaydigan bo'lsak, quyidagicha javob chiqar ekan. Mana bu foydani ko'pi ko'paygan mana bu foyda, yoki buni plus qilib yuboramiz. Buni ham plus qilamiz, oldiga minusga chiqarib qo'yamiz. Mana bu masalani determinantini hisobladik. Mana bu foydani qiymatini hisoblash juda ham qiyin, lekin mana bu hisobdan birdan topish mumkin. Va oxirida sizlarga endi tushuntirmoqchi bo'lgan narsam bu Gamilton Kelli teoremasi. Gamilton Kelli bu muhim teoremalardan bittasi, algebraning eng muhim sig'magidagi eng muhim teoremalardan hisoblanadi. Endi bizga A matrisa bilgan bo'lsak, engayin matrisa A, demak, engayin matrisa A matrisaning xarakteristik ko'rsatkichi P A lambda bo'lsin. Ya'ni bu determinant A minus lambda. Buni yuqorida ham ko'rib o'tdik. O'shanda P A matrisasiga agar A ni o'bal qo'yadigan bo'lsak, P A A bu 0 chiqar ekan. Gamilton Kelli buni har doim 0 matrisa chiqishini isbotlagan. Gamilton Kelli teoremasidan bitta misol ko'ramiz. A 2 2 matrisa bo'lsa, quyidagi tenglikni isbotlashimiz kerak ekan. A kvadrat minus 3 A ko'paygan A plus I teng 0. Endi A matrisasi 2 2 bo'lgani uchun uni quyidagicha ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. Endi bu matrisani avval xarakteristik quvvatini topib ko'raylik. Ya'ni P A lambdani topamiz. Buni topadigan bo'lsak, bu determinant quyidagi ifodaga teng bo'ladi. Mana bu yerdan demak lambdalar olib chiqishimiz kerak. Bu yerda minus lambda, demak bu yerda ham d minus lambda chiqadi. Endi ochamiz bu ifodani, determinant ochsak buni ko'paytirish kerak bo'ladi. Ochganda demak quyidagicha ifoda chiqar ekan. Lambda kvadrat minus bu yerda demak lambdalik koeffitsient a plus t chiqadi. A plus t lambda
plus ozod qadam topadigan bo'lsak, bu buromni burom ko'paytmasi, ya'ni a d minus b c chiqadi. Endi e'tibor beramiz. A plus d, demak, mana buromni buni yig'insa, bu tres beradi. Ya'ni demak, bu foydamizdan teng bo'lar ekan, jamda kvadrat minus tres a ko'paygan lambda plus nima foydan qaraymiz. A da minus b esa masalan determinantga teng, chunki bunda determinanti buromni ko'paymiz ayirmas qiladi. Ko'paygan bu yoqda determinant a bo'lar ekan. Mana buni qaysi ko'pqat qo'ylakcha bo'ldi. Endi buni o'rniga gamlikdan keladigan masalan qo'llansak, PAA bu bizga 0 edi. PAA ni topadigan bo'lsak, P A A bizga demak mana buni ifodani beradi. Ya'ni lambda undagi a ni qo'yib chiqishimiz kerak. Lambda undagi a ni qo'yib chiqadigan bo'lsak, mana bu yoqqa. Demak, o'shanda bizga quyidagicha ifodani berar ekan. Mana bu yoqda faqat lambda undagi a qo'yib chiqilgani. Bu ham teng mana 0 matrisa chiqar ekan. Mana gamlikdan keltirib olmasdan mana ikki qadamda juda oson isbotlanadi. Ko'pchilik o'quvchilarim so'rashadi, olimpiada masalalarini ko'rsang deb. Endi sizlarga olimpiada tushgan masalalardan bittasini ko'rsatib bermoqchiman. Mana bu tegirmonga yechishimiz kerak ekan. X kub minus 3 x kvadrat minus 2 minus 2 minus 2 minus 2. Noma'lum x masalasini topishimiz kerak. Bu yerda demak x matrisamiz 2 2 matrisa. Ya'ni x tegishli m2. Shu shapatchoqcha demak barcha x matrisalarini topishimiz kerak. Buning uchun avval diagramamiz quyidagicha ko'rinishda yozib olamiz. Demak, x chiqarib yozgan bo'lsak, x ning kvadrati x minus 3 ta i teng mana bu matrisa chiqadi. Ikki tomondan determinant olamiz. O'shanda bir tomonda mana x matrisasining determinantining kvadrati bo'ladi. Bu yoqda esa determinant x minus 3 ta i qoladi. Bu yoqda esa mana determinant olsak bu 0 chiqadi. Bundan ikkita holat bo'lishi mumkin. Yoki x matrisasining determinanti 0, determinant x yoki 0 chiqishi mumkin. Yoki determinant x minus 3 ta i 0 chiqishi mumkin. Hozir birinchi hol ko'ramiz. Birinchi hol demak determinant x bu 0 ga teng bo'lsin. Ya'ni x matrisa teskarilovchi emas. Teskarisi mavjud emas bo'lsin. U holda men tegirmondan foydalanaman. 2 2 matrisa bo'lgani uchun buning determinanti 0. Shuning uchun menga quyidagi narsa qoladi. X kvadrat minus 3x ko'paygan x teng 0. Yoki buni mana bunday yozish mumkin. X kvadrat bu 3x ko'paygan x ga teng bo'lar ekan. Endi mana shu x kvadratni mana bu yoqqa olib borib, o'rniga olib borib qo'yaman. O'shanda quyidagicha ifodalar hosil bo'ladi. 3x ko'paygan x matrisa 3x bu son. X minus 3 ta i buni ham ochiqamiz. Ochiqsak, mana bu yerda yana x kvadrat hosil bo'ladi, ya'ni 3x ko'paygan x matrisaning kvadrati minus 3 ta 3x ko'paygan x matrisa. Endi qaraylar, x kvadratini yana 3x ga qo'yib yuboraman. Shunda quyidagicha narsa kelib qoladi. Demak, 3x ning kvadrati ko'paygan x mana bu yerda 3 ta 3x, shuning uchun minus 3 ta 3x ga chiqarib yuboraman. Tashqarida esa x matrisasi o'z qoladi. Ko'paygan mana bu yoqda x matrisa. Bu ham teng bo'lish kerak ekan. Demak, mana bu matrisaga. Endi oxir tenglikdan ikkala tomondan 3 olib chiqaman. Shunda bu yoqda mana bu ifodani o'z qoladi. Ikki tomondan 3 oladigan bo'lsak, ko'paygan 3x bu yoqda qoladi. Mana buni 3 ni topadigan bo'lsak, buni 3 minus 4 chiqar ekan. Endi agar 3x ni masalan t bilan birga chiqaradigan bo'lsak, u holda quyidagicha tenglama chiqadi. T ning kvadrati minus 3 ta t ko'paygan t teng minus 4. Yoki bu ham teng kuchli t
t'nin kubi minus 3'te t kvadrat plus 4 teng 0. Bu tenglamani kubga ajratgan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi. Ya'ni t plus 1 t minus 2 kvadrati teng 0. Demak, ikkita holat bo'lishi mumkin. Tres x yoki minus 1 chiqishi mumkin. Yoki tres x teng 2 chiqishi mumkin. Masalan, tres x minus 1 bo'lsa, agar buni ma'lumot o'rniga qo'yib olgan bo'lsak, bu 1, bu 4 bo'ladi. Demak, 4 ta x teng ma'lumot massa qoladi shunda mana. 4 ta x. Demak, birinchi holatni qaraymiz. Tres x teng minus 1 bo'lsin. O hol 4 ta x mana bunga teng bo'ladi. Shuni kapitulyat qilib olamiz. Ikki tomonni agar 4 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, x matrisamiz kelib chiqadi. Ya'ni x matrisamiz teng bo'lar ekan, mana bu elementlar hammasi 4 ga bo'lsa, hammasi 1/2, 1/2 dan chiqadi. Bu ham 1/2, mana bunisi ham 1/2 bo'lar ekan. Xuddi shunday tres x 2 ga teng bo'lganda quyidagicha javob topishimiz mumkin. Ya'ni x teng 1 1 1. Bularning hammasi mana bu determinant x 1 bo'lganda ko'rib chiqdik. Ikkinchi holat determinant x minus 3 teng 0 bo'lsa nima bo'ladi? U holda mana ko'rinib turibdiki, mana bu determinant x minus 3 teng 0 bo'lgani uchun x teng 3 xos soni bo'ladi, ya'ni lambda teng 3 bu x bitta xos soni ekan. Bu demak x ning xos soni. Ikkinchi xos sonni topish uchun nima qilamiz endi? Boshda bilgan tenglamani qaraymiz mana. X kub minus 3 x kvadrat plus 2 teng 0. Mana shu boshda bilgan tenglamani ikkala mana bu matritsasini bu yoqqa o'tkazib yuboraman. Yaxshi bosh surib qo'yamiz, bu usulda yaxshi emas ekan. Ikkala tomonga yaxshisi 4 ta i degan matritsani qo'shib yuboraman. 4 ta birlik matritsani qo'shaman. Ya'ni demak, bu yoqdan qo'shadigan bo'lsak, quyidagi matritsani qo'shimiz kerak. 4 0 0 0 degan matritsani qo'shib olsam, qo'shib oldim, o'shanda quyidagi matritsa kelib qoladi. 2 2 minus 2 minus 2. Agar mana bu ifodani kubga ajratib yozadigan bo'lsak, kubga ajratib yozsak, quyidagicha ifoda hosil bo'ladi. Bu teng bo'ladi x plus i ning, bu yoqda esa x minus 2 ta i ning kvadrati. Bu ham teng bo'lar ekan mana bu matrisaga. Buni kapitulyat qilib olamiz, bu yoqqa qo'yamiz. Endi ikki tomonni determinant olamiz. Determinant olsak, mana buni determinanti ko'paygan buni determinanti oshini yozib chiqaylik. Ammo mana buni determinant qilsak, buni determinanti ham 0 chiqar ekan. Demak, ikkita holat bo'lishi mumkin ekan. Determinant x plus i yoki mana bu 0 yoki mana yozgan bo'lsam, determinant x plus i teng 0 bo'lar ekan yoki determinant x minus 2 ta i teng 0 bo'lar ekan. Bundan kelib chiqadi, mana birinchi xos soni 3 edi. Ikkinchi xos soni yoki mana bundan minus 1 chiqar ekan. Ya'ni lambda 2 yoki minus 1 chiqar ekan yoki lambda 2 2 chiqar ekan. Ikkinchi xos soni lambda 2 teng 2 bo'lgan holdan biz ko'rishni boshlaymiz. Ya'ni bu hol endi bizaga 2 1 bo'ladi. 2 1, ya'ni ikkinchi xos soni bu 2 ga teng bo'lsin. U holda Gamilton kelet teoremasiga ko'ra x kvadrat minus 3x, ya'ni x matrisasi ko'paygan x plus determinant x ko'paygan i bu 0 chiqadi. Endi 3 topadigan bo'lsa, ikkita xos son yig'insa, birinchi xos son 3 chiqqan, ikkinchisi 2 chiqdi, demak 3 5 ga teng. X kvadrat minus 3 ga xos son yig'insa edi, yuqorida aytib o'tgandim. 3 mana plus 2 5 bo'ladi. 5 ta x determinant xosonlar ko'paytmas edi. Shuning uchun bu plus 6 ta i qoladi. Mana shu bizga 0 chiqarib kelgan. Bundan x kvadrat topadigan bo'lsak, x kvadrat bu teng 5 ta x 5 ta x plus 6 ta i chiqar ekan. Buni endi tenglama boshda belgilangan mana bu tenglamaga olib qo'yamiz. Qani edi, mana hozir ko'rsataman.
ana mantiklamaga, demak x kvadrat o'rniga qiymatni qo'yib yuboramiz. Bunga emas, biz hozir ma'lumotga qo'yib yuboramiz yaxshisi. Yani bize mamle fazla hasıl bulandı. Bana ona göre 5 x plus 6 sayını koyuyorum. 5 x koşulgen 6 i. Bunu o çıksak koyduk işte fazla hasıl bulandı. 5 x kvadrat minus 9 x plus 18 i. 5 x ona göre yani mamle fazla koyuyorum. Az bir yerde araç gittiğimiz mamle bir oda minus 6 sayı bulandı. Bir oda minus 6 sayı koyuşumuz gerek. Şundan mamle bir de 21 de bulandı. Bir oda plus 18'e çıkardı. Yani x kvadrat o'rniga mana bu foydani qo'yib boraman. Ortada o'zini hisobda bo'ladi. Soddalashib ketib quyidagi shaklda qoladi. 4 x minus 12 y birlik matrisa. Yani buna 4 x top olamiz. 4 x topsam demak mana bu matrisaga 12 ta birlik matrisani qo'shib yuborishimiz kerak. Yani bu matrisa qo'shilgan. Natijada quyidagi matrisa chiqadi. 2/14 ga bo'lib x matrisasini topib olsak bo'ladi. Ya'ni quyidagi matrisa chiqadi. Endi ikkinchi holatni qaraymiz, ya'ni xos soni -1 bo'lsin. Endi bu 2-2 holat bo'ladi. O'xolda mana yuqoridagi ishlarni qilib chiqamiz va oxirida quyidagicha javobga ega bo'lamiz. Mana demak, bizlar boshda bilgan mana bu diagrammamiz, matrisa diagrammamiz 3 teshimga ekan. Shu yechimlarni oxirida javobga yozib qo'yamiz. X demak 3 ta ma'lumot ko'rinishidagi yechimga ega. Keyingi masala quyidagicha, A 3 ko'z matrisa uchun uni tresi, ya'ni diagonallardagi elementlar yig'indisi 0 bo'lsin. Va determinanti 1 ga teng bo'lsin. U holda quyidagi masalani qaraymiz. Ya'ni A ning kubi degan şu A kub degan matrisani biz tresini topishimiz kerak bo'lsin. Ya'ni tres A kub bizga noma'lum. Endi mana shu masalani ko'ramiz. Tres A kubni toping. Endi A matrisamiz 3 ko'ch bo'lgani uchun A matrisasining 3 ta xos soni bor. Ya'ni bu xoslar bittasi lambda 1, lambda 2, lambda 3, lambda 1, lambda 2, lambda 3. Ne bize ne var bilgi ama karayımız birinci tres a 0. Bu degani hosilların yığıntısı bu 0 ga teng ekan. Lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3 bu 0. Keyin determinantı bilgi ama determinantını yazmamız determinantı 1 ga teng edi. Yani hosilların ko'paytmasi bu. Birinciden demek tres a'sı. Bu 0 ga teng. Keyin determinant a'si, ya'ni hosilalar ko'paytmasi lambda 1, lambda 2, lambda 3 bu 1 ga tengligini bilgan. Endi biz tres a kub topishimiz kerak. Yuqorida aytdim, demak a masalan xos soni lambda bo'lsa, a kub degan masalan xos sonlari demak bu quyidagilar bo'ladi. Lambda 1 ning kubi keyin lambda 2 ning kubi va lambda 3 ning kubi. Mana u holda tres a kub topsak, demak bu 3 ta hosilani yig'insan iborat. Ya'ni bu lambda kub 1 mana 3 ta hosilani olamiz, shularni kublar yig'insiga teng chiqadi. O'rtada esa mana yig'indilar qatnashadi. Yig'inni topishimiz maqsadimda shu yig'inni topishim kerak. Bu yig'inni topishni qaraylar, quyidagicha ish qilamiz. X tomoniga 3 ta lambda 1, lambda 2, lambda 3 deb hozir qo'shaman, keyin ayirib boraman. Lambda 1, lambda 2, lambda 3. Mana shu ifodani ayirdim, endi bu ifodani men qo'shishim kerak bo'ladi. Mana buni bu yoqqa qo'shib boramiz. Endi mana fodan ko'paytirish ajratamiz. Buni ko'paytirish ajratish o'ziga yarasha qonuni bor, qonuniyati. Uni hamma ham bilmasligi mumkin. Bu foda quyidagicha ko'rinishda ko'paytirishga ajraladi. Birinchi lambdalar yig'indisi bo'ladi bu yerda. Lambda 1 plus lambda 2 plus lambda 3. Keyin bu yerda quyidagicha ifodalar keladi. Lambda kvadrat 1 plus lambda kvadrat 2
plus lambda kvadrat 3. Mana bu 3 qolib ketdi. Keyin o'rtada ko'paytmalarni lambda 1 lambda 2 minus lambda 2 lambda 3 minus lambda 1 lambda 3. Ya'ni mana bu ifoda mana bunday ko'rinishda ko'paytirishga ajraladi. Ki plus mana bu ifodani qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi bu yog'iga. Endi qaraymiz, mana bu 0 edi. Shu jumla ko'paytma 0 bo'lib ketadi, hammasi 0. Mana bu ko'paytma 1 edi, uchastka ko'paytmasi 1, mana shartga ko'ra. 1 ko'paygan 3 bo'lsa, demak natijasi mana bu 3 ga teng bo'lar ekan. Demak, 3 oqu mana 3 ga teng ekan. Bugungi darsimiz shulardan iborat. Yechib ko'rish uchun quyidagi masalalarni ishlab ko'rishni tavsiya qilaman. Birinchisi, demak, mana bular hammasi oddiy masalalar. Bularda hammasi xos son va xos vektorlarni topishimiz kerak. Bu masala bilan bunisi olimpiada masalalari. Agar A bilan B MN, ya'ni N matrisalar bo'lsa, u holda E plus AB matrisasi bilan E plus B matrisasini determinantlarining tengligini isbotlash kerak. Keyingi masala, A agar 2 2 kvadrat matrisa uchun A kvadrat plus 2012 ta E ni determinant 0 bo'lsa, u holda A kvadrat plus A plus 2020 ta E matrisasini determinantini topishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr sog' bo'linglar.